Mo'min cholning uch o'g'il, yolg'iz qizi bor edi. Tuhfa edi taqdirdan, kampirdan yodgor edi. Qiz ertaga egasi olib ketar ko'chday gap. Yurt kezardi chol bu kun kenjaga kelin izlab. Qariganda to'rt tomon zir chopish qiyin ekan. O'g'ling qaysar bo'lsa goh, qiz topish qiyin ekan. Kampir tirik bo'lganda kamayardi zahmati. Tili shirin, gapga xo'p, chechan edi rahmatli. To'y bir kunlik, pul nima, azizmidi jonidan? Mo'min ozroq qarz oldi eski qadrdonidan. Beka bo'ldi tovusday kenja o'g'il qallig'i. Kelin emas Xudoning bergan oltin balig'i. Bir kechaning izohi yarmi quvonch, yarmi g'am. Eh, qaniydi shu kunni ko'rganida kampir ham. Hayot har o'yiniga o'zi topar ta'rifin. Og'zi oshga yetganda burni qonar g'aribning. To'y o'tdi-yu to'shakka yotib qoldi Mo'min chol. Juda og'ir hasratga botib qoldi Mo'min chol. Ajal ostona uzra turar ekan suzilib. Yolg'iz qizi qismatin o'ylardi u ezilib. Jon degani omonat odam ato o'g'liga. Mo'min o'ldi tumonat, el yig'ildi hovliga. Marhum qanday zot edi? Udumda bor bu savol. Halol edi dedilar, halol edi Mo'min chol. El chayqalib yelkaga tobutni ortgan oni. Ozroqgina qarzini eslatdi qadrdoni. Muslimga omonatdan ulug' farzi ado yo'q. Xaloyiq lol bu ne hol, uch o'g'ildan sado yo'q. Uch pahlavon, uch pari paykarga qul edilar. Otamning bunday do'stin tanimaymiz dedilar. Qiz-ku erta egasi olib ketar ko'chday gap. Ammo bu kun davraga otildi u qon yig'lab. Ayting dedi bas qilsin, akalarim arzini. Bo'y yetgan kun to'layman men otamning qarzini. Ravo topsa u kimni bosh qo'yaman ko'ksiga. Qarz o'rniga qalinim teksin otam do'stiga. Xaloyiq lol bu ne hol, bu ne savdo yoronlar. Otasidan oldinroq o'lar bo'ldi o'g'lonlar. Rivoyatmas aytganim hikmat bo'lmas yolg'onda. Bu voqea ro'y berdi shu kunda shu zamonda. Qarzdan kechib ketsa ham ota do'sti hayratda. Uch o'g'ilni qishloqdan haydadi xalq albatta. Qizchi dersiz, qiz hayot, yashar ota makonda. Chunki unga munosib yigit yo'q bu jahonda.